John Biver. Xudodan berilgan imkoniyatni oshiring 8 bob strategik g'oyalar yildan yilga ilhom bag'ishlovchi strategik g'oyalarning ulkan ahamiyatiga ishonchim tobora oshib bormoqda ko'pincha biz xudoning ta'minoti va aralashuvi taktik rejasiz kelishini kutamiz biroq odatda bunday bo'lmaydi buning o'rniga xudodan bo'lgan ilhom bag'ishlovchi strategik g'oyalar keladi bu haqiqatni tasdiqlovchi muqaddas kitobdan ko'p misollarni sanab o'tish mumkin biroq ulardan atigi bir nechtasini eslatib o'tishga ijozat bering strategik g'oya millionlab odamlar suv icha olishi uchun tahir suvga daraxt shoxini tashlash boshqa bir ilhom bag'ishlovchi g'oya millionlab odamlarni suv bilan ta'minlay olish uchun qoyaga urish strategik g'oya olti kun davomida mustahkam shaharning zabt etib bo'lmaydigan devorlari atrofida aylanish shundan keyin navbatdagi strategik g'oya bu yettinchi kunda burg'u chalib va shundan so'ng hayqirib shaharni yetti marta aylanish maqsad shaharga kirish va uni egallash strategik g'oya o'n ming kishilik askarni daryodan suv ichirish shundan so'ng suvni yalab ichganlarni tizzalariga cho'k tushganlardan ajratish orqali yaxshi jangchilarni aniqlash strategik g'oya dushmanga peshvoz chiqmasdan balki dushmanni aylanib o'tish ularning ortidan kirib daraxtzor tomon borish va xudoning yordamini anglatuvchi tut daraxtlari tepasidan yurib ketayotgandek shovqin ovozini kutish strategik g'oya kuchli ocharchilik paytida beva ayol va uning o'g'lidan oxirgi ovqatini o'zlari yeyishi o'rniga payg'ambarga berib ovqatlantirish ular bunga itoat qilishi orqali boshqa ko'plab oilalarga o'xshab ocharchilikdan o'lmay qoldilar strategik g'oya uydagi ikkita o'g'lini tortib olmoqchi bo'layotgan ayoldan qarzi haqida so'rash shundan so'ng unga uydagi atigi bir ko'za zaytun moyi bilan qo'shnilarning bo'sh idishlarini olib to'ldirishni buyurish hamda moylarni sotish va qarzni to'lash strategik g'oya kasal bo'lgan lashkar boshini yordan daryosida yetti marta yuvinishi uchun yuborish va buning natijasida unga to'liq shifo berish strategik g'oya qo'shin oldida borib sharaflash uchun kuylovchilar guruhini yuborish bu tadbir g'oyat zo'r g'alaba keltiradi strategik g'oya sog'lom bo'lish chiroyli ko'rinish va mamlakatlarning yoshlari orasida ajralib turish uchun podshohning to'kin sochin dasturxonidan ovqatlanish o'rniga sabzavotlar yeyish strategik g'oya yaxshiroq sharob olish va to'yni asrab qolish uchun suv idishlaridan va toza suvdan foydalanish strategik g'oya ozroq ovqatni olib uni duo qilish taqsimlash va tarqatish minglab odamlarni to'ydirish strategik g'oya tupurish va tupukdan loy yasab uni ko'rning ko'zlariga surtish va ko'rning ko'zi ko'rishi uchun uni yuvinishga yuborish strategik g'oya cho'kayotgan kemani tark etmaslik va shu orqali kemadagi hammaning jonini saqlab qolish bu voqealarning har birida ilhom bag'ishlovchi g'oyalar ilohiy aralashuvga yetaklagan siz ularning har birida umumiy bir xil jihatni ko'ryapsizmi bu strategiyalar odamlarning o'zlaridagi avvaldan bor bo'lgan narsani ishlatishi yoki nimanidir boshqacha qo'llashi kerakligini nazarda tutadi har bir holatda ilohiy ta'minot insonlar uchun allaqachon tanish bo'lgan narsa bilan o'ralgan edi boshqa so'zlar bilan aytganda mo'jizaga olib boradigan hal qiluvchi element mo'jizaviy tarzda paydo bo'lmagan favqulodda natijalarga erishish uchun xudo ko'pincha oddiy narsani g'ayri oddiy yo'l bilan qanday ishlatishni ko'rsatish orqali strategiyalar beradi mana shuning uchun ilhom bag'ishlovchi g'oya muhim hisoblanadi eng avvalo donolik shuning uchun donolikni qo'lga kirit va bor mol mulking bilan aqlni qo'lga kirit deb yozilgan ilohiy donolikning ko'rinishlaridan biri bu strategik g'oyadir va xudo bu donolikni ushlab turmasligi bu yaxshi xabardir biz g'ayrioddiy da'vatlarga to'qnash kelganimizda havoriy yoqib bizga shunday deydi agar sizlardan birortangizga donolik yetishmasa hammaga samimiyat bilan tana qilmasdan beruvchi xudodan so'rasin va unga beriladi u sizga buni ushlab qolmasdan va sizdan yashirmasdan aniq ko'rsatadi bu uning va'dasidir biroq ilhom bag'ishlovchi strategik g'oyani olish uchun bajarish zarur bo'lgan ikkita shart bor lekin hech shubha qilmasdan iymon bilan so'rasin chunki shubha qiluvchi kishi shamol ko'tarayotgan va to'zitib yuborayotgan dengiz to'lqiniga o'xshaydi bunday odam Rabbidan biror narsa olishni umid ham qilmasin fikrida ikkilanayotgan odam o'zining hamma yo'llarida beqarordir biz iymon bilan so'rashimiz kerak biz taktik g'oya olishga umid qilmaymiz balki bunga to'liq ishonamiz shu bilan birga biz so'ragan narsamiz uchun intilishga ega bo'lishimiz kerak biz buni juda qattiq istashimiz lozim bizning iltimosimiz befarq hissiz munosabatga asoslanmagan agar men so'raganimni olsam juda soz agar olmasam zarari yo'q so'ragan narsaga ega bo'lish uchun juda qattiq mustahkam qarorga ega bo'lish zarur strategik g'oya bu xudodan berilgan inomdir va uni olishimiz bilanoq u biz uchun samaradorlikning navbatdagi darajasiga yo'l ochib beradi u bizga ko'paytirish uchun ato qiladi ilhom bag'ishlovchi strategik g'oya berut mehmonxonasidagi ibodatimni eslar ekanman men xonamda past ovoz bilan ibodat qilmagan edim men imkoniyatlarning oxirgi chegarasiga yetib kelgandim va menda g'oyalar qolmagan edi biroq menga muhtojlik va ruhiy ocharchilikka ega bo'lgan cho'ponlarni materiallar bilan ta'minlash majburiyati ishonib topshirilgan edi mening mehmonxonadagi xonalarda baqirish odatim yo'q biroq rostini aytsam o'sha kuni men kim eshitib qolishi mumkinligi haqida o'ylab ko'rmagan edim bu samaradorligimizni oshirish uchun strategiya haqidagi juda kuchli hayqiriq edi kuchli ibodatdan so'ng bir qancha vaqt o'tgach mening qalbimni tinchlik egalladi men iltimosim eshitilgan haqida bilardim va yengil tortib javob kelishiga ishondim mening hali strategik g'oyam yoki rejam bo'lmasada qalbimda minnatdorlik yog'ilardi bir necha kun o'tgandan so'ng men o'yladim biz kitoblarimizni chop etish va tarqatish uchun ko'p vaqt pul va quvvat sarf qilamiz biroq har bir yetakchi faqat bitta kitob oladi biz bir necha yillar avval ingliz tilidagi materiallar bilan qilgan usulni qo'llasak bo'lmaydimi yo'lboshchilar uchun barcha tillardagi to'liq o'quv darsini tayyorlasak bo'lmaydimi biz o'zimizning umumiy samaradorligimizni ko'paytiramiz lekin bir juda katta to'siq bor edi biz shuncha materialni qanday chop etishimiz va tarqatishimiz mumkin agar hatto biz bu materiallarning hammasini chop etishimiz uchun to'lov qila olgan taqdirda ham biz maqsad qilgan mamlakatlarning ko'pchiligida tarqatuvchilar -ka bunday katta hajmdagi va og'irlikdagi materiallarni tashiy olmagan bo'lardilar chunki materiallarni tarqatishning katta qismi changalzorlarda tog'larda cho'llarda va suv yo'llarida amalga oshiriladi bu joylarga yetib borish qiyin hisoblanadi va ko'pincha u yerlarda o'tkazilgan yo'llar bo'lmaydi bundan tashqari xushxabarga qarshilik ko'rsatuvchi mamlakatlarda hukumat tarqatuvchilarni osonlik bilan topishi va hamma materiallarni musodara qilishi mumkin ko'p ibodatlar va o'ylashlardan so'ng yana bitta g'oya tug'ildi to'liq darslikni dvd diskga kiritish biroq yangi savollar paydo bo'ldi maqsad qilingan mamlakatlarda cho'ponlar va yo'lboshchilar kompyuterdan foydalanishadimi va agar foydalanishsa ular o'z kompyuterlarida dvd disklarini qo'yib o'qiy oladilarmi umuman boshqa xususiyatga ega yana bir savol tug'iladi o'qitadigan darslikning hamma materiallarini sig'dirish uchun bitta dvd diskda yetarlicha joy mavjudmi menga javoblar kerak edi va birinchi navbatda robka savollarimni berdim u bir yuz oltmishdan ortiq mamlakatlarda bo'lganligi sababli maqsad qilib qo'ygan mamlakatlarimizning texnik imkoniyatlari haqida yaxshi xabardor edi men undan so'radim dunyodagi boy bo'lmagan mamlakatlarning ko'pchiligida cho'ponlar va yetakchilar kompyuterlardan foydalanadilarmi ha va faqat sanoqli mamlakatlarda bunday imkoniyat mavjud emas dedi u ular o'z mamlakatlarida dvd disklarni ishlatib ko'ra oladilarmi agar buning imkoni bo'lsa bitta dvd diskka qancha material sig'dirish mumkin robning yuzi yorishib ketdi va u javob berdi ha ikkinchi savolga kelsak unga ancha ko'p material joylashtirish mumkin deb o'ylayman men g'oya bilan o'rtoqlashdim biz dvd disk solingan plastik konvertni kitobdagi orqa muqovaning ichkarigi tomoniga yopishtirib qo'yishimiz mumkinmi ha dedi u ruhlanib rob bu ish bilan shug'ullandi va javoblar bilan bir necha kundan so'ng qaytib keldi menda ajoyib yangilik bor nashr va kitoblarning o'rtacha narxini hisoblab aytganda dvd diskni qo'shish bizning xarajatlarimizni atigi 5 foizga oshiradi men ruhlanib ketdim lekin hali ham o'zimni biroz bosib turardim chunki dvd disk qancha materialni sig'dirishini bilmasdim rob davom etdi shunisi diqqatga sazovorki dvd disk nafaqat butun o'quv kursini balki yana audio kitobni bir nechta boshqa kitoblarni yangi ahdni va pdf fayldagi kitoblarni ichiga sig'dirishi mumkin edi bizning qalbimiz shodlikka to'lgan edi bu bizni yana bir strategik g'oyaga olib keldi bu g'oya yana bizning maqsad qilgan mamlakatlarimizning texnik imkoniyatlariga bog'liq edi men so'radim bu mamlakatlarning ko'pchiligida internetdan foydalanish imkoniyati bormi mamlakatlarning ko'pchiligida shunday imkoniyat bor ma? javob berdi rob agar bizning hamma tarjima qilingan materiallarimiz joylashishi mumkin bo'lgan veb sahifa yaratsakchi biz uning masihiy veb sahifa sifatida ajralib turmasligi uchun unga tegishli nom qo'yamiz va shu tarzda injil ta'limotiga qarshi bo'lgan davlatlarning veb sahifasini to'sib qo'yishini oldini olish mumkin bo'ladi biz bu veb sahifa haqidagi ma'lumotni tarqatayotgan kitoblarimizning oldingi sahifasiga kiritishimiz hamda cho'pon va yetakchilardan o'z odamlariga bu sahifadagi hamma materiallarni bepul ko'chirib olishni taklif qilishlarini so'rashimiz mumkin natijada bu ko'chirib olinmagan materiallarni butun jamoat birgalikda o'rganishi mumkin bo'ladi biz shakarpazlik do'koniga kirib qolgan ikkita bolaga o'xshab ketardik biz o'zimizning hayajonimizni yashira olmasdik bizda borgan sari bu strategiyani kuchaytirishga yordam berishi mumkin bo'lgan yangi g'oyalar paydo bo'layotgandi barcha zarur tadqiqotlar va hisob kitoblarni bajarib katta tiraj evaziga bu yetakchilar uchun to'plamning bir nusxasini qariyb to'rt dollarga ishlab chiqarishimiz va tarqatishimiz mumkinligini aniqladik bizning messenjer guruhimiz bu veb sahifani yasash uchun zarur bo'lgan bilim va malakaga ega edi tez orada guruhimiz samodan kelgan bu g'oya bizga nafaqat alohida yetakchilarni balki butun jamoalar va uy guruhlarini o'qitish tayyorlash va mustahkamlash imkonini berganini tushundi dunyodagi ko'plab mayda qishloqlarda faqat bitta jamoat bor bu esa bizning atigi bir necha dollar yordamida butun bir aholi punktiga sezilarli tarzda ta'sir o'tkazishimizni anglatadi sarmoyadan qanday foyda shunday bo'lishi ham mumkinmi mü? biz messenger xizmati bo'limlari yo'lboshchilarining navbatdagi uchrashuvida bu vahiy haqida fikr almashdik hamma ishtirokchilarga bizning g'ayratimiz yuqdi butun guruh bu reja tufayli quvonayotgan edi men xursandchilik bilan dedim bunga o'n yil yigirma yil yoki ko'proq vaqt ketsa ham eng muhimi xudo bizga ishonib topshirgan bu sayyoradagi har bir masihiy yetakchiga yetib boramiz bir oydan so'ng bizning ofisga texasdan bir tadbirkor qo'ng'iroq qildi u liza va men bilan o'n besh daqiqalik uchrashuv haqida so'radi u xotini bilan koloradoga uchib kelishdi bizning uchrashuvimiz paytida u yig'lay boshladi u yig'i aralash dedi men nima qilayotganingizni bilaman o'z materiallaringiz bilan uzoq mamlakatlardagi cho'ponlarni kuchaytirayotganingiz haqida xabarim bor men shu ishga o'z hissamni qo'shmoqchiman u shunday deb stol ustiga pul chekini qo'ydi va uni men tomonga surdi men o'tirgan stulimdan yiqilib ketishimga bir bahya qoldi bu yetti yuz ellik ming dollarlik pul cheki edi biz bir necha oy davomida manbalar uchun veb sahifa yaratdik va dunyodagi turli mamlakatlar va hududlarda yetakchilar uchun to'plam rejasini amalga oshirish uchun tirishqoqlik bilan ishladik biz har bir til uchun materiallarning kitoblarning tegishli o'quv darsligining va dvd dvddga kiritilgan qo'shimcha kitoblarning tarjimasi uchun to'lovni amalga oshirardik rob ko'p tillarga tarjima qiluvchi eng yaxshi tarjimonlar guruhini ishga yollab ularga rahbarlik qilardi bu birgalikda bir million dollardan ziyod bo'lgan ikkita saxiy qurbonlik bizning birinchi yildagi xarajatlarimizni qopladi guruhni tuzish haqidagi g'oya keling biroz vaqtga ikki ming o'n birinchi yilning yanvariga men ikki yuz ellik mingta kitobni tarqatish qarorini qabul qilganimdan so'ng bir necha kun o'tgan vaqtga qaytaylik bu paytda hali ikkita katta qurbonlik berilmagan edi va men buning hammasi birdan sodir bo'lmagani uchun xursandman chunki mablag'ning yetishmovchiligi tufayli strategiyaga ega bo'lish uchun har tongda xudoni izlashimga turtki berdi bizga kelgan vahiyni qanday yetkazish uchun reja kerak edi va shu orqali bu ulkan tadbirni qo'llab turadigan katta guruhni yaratishimiz lozim edi shuning evaziga biz tiliga yashash joyiga va moddiy ahvoliga qaramasdan hamma cho'ponlar va yo'lboshchilarni materiallar bilan ta'minlay olgan bo'lardik bir nechta işte tonggi ibodatlardan so'ng muqaddas ruh qalbimga shivirladi o'g'lim sen golfga bo'lgan sevging bilan mashhursan uni yig'ish uchun ishlat men to'g'ri odamlarni sening guruhingga qo'shilish uchun olib kelaman va ular bu vahiyni qo'llab quvvatlaydilar men darhol o'zimizning kolorado springsda brondur mehmonxonasi qo'shma shtatlardagi eng yaxshi mehmonxonalardan biri ekanini o'yladim bu mehmonxona ikkita golf maydoniga ega bo'lib ularda mashhur chempionatlar o'tkazilib turardi men bu reja haqida edison va liza bilan o'rtoqlashdim ular mening rejamni eshitishdi va so'ng so'rashdi buni qachon qilamiz keling shu yozda boshlaymiz javob berdim men biz hamma narsani tashkil qilish uchun yetarlicha vaqt bo'lmasligidan tashvishlanardik 5 yulduzli 5 olmosli mehmonxonalarda yetarlicha joy bo'lmasligi oddiy hol hisoblanadi bu mehmonxonalarda joy odatda bir necha yil avval buyurtma qilib qo'yiladi biz esa eng baland bo'ladigan mavsumni mo'ljalga olgan edik tashvishlanish uchun yana boshqa bir sabab bu biz mo'ljallagan mehmonxonalarning yoz uchun allaqachon o'z rejalari bo'lishi mumkinligi edi o'g'lim bu ish bilan shug'ullandi va ikki kundan so'ng yangiliklar bilan keldi bitta haftadan tashqari butun yoz uchun mehmonxonadagi hamma xonalar buyurtma qilib qo'yilgan biz taxminan yuzta xonani buyurtma qilib qo'yishimiz mumkin va o'sha hafta sizda va onamda hech qanday safar uyushtirilmagan ularni buyurtma qil dedim men ikkilanishsiz biz shartnoma tuzishimizga to'g'ri keladi deb ogohlantirdi u meni bizning moliyaviy majburiyatlarimiz bo'ladi biz hamma xonalarni band qila olamizmi mening og'zimdan yana so'zlar otilib chiqdi hamma xonalar band bo'ladi men bu haqida ko'p o'ylashni istamasdim men o'z fikrlarim sababli bu rejadan voz kechishni istamasdim men qo'shma shtatlarda bu tashabbusni qo'llaydigan ko'p jamoatlar va tadbirkorlar borligini bilardim men o'zim eslagan kishilarning hammasiga qo'ng'iroq qildim va ularning hammasi bunda qatnashishga istak bildirishdi ikki oy ichida biz ko'p er xotinlar tomonidan tadbirda ishtirok etish istagini oldik va bu bizning buyurtma qilingan hamma xonalarni band qilishimiz imkonini beradigan bo'ldi bu chempionatlarni rejalashtirar ekanmiz bizning guruhimiz nafaqat golf bo'yicha musobaqa balki kompleks tadbir uyushtirishga va uni unutilmas kun qilishga qaror qildi golf o'ynamaydigan er xotinlar uchun bu vaqtni quvonchli qilish maqsadida biz hamma narsani bekami ko'st va aniq bir maqsadga qaratilgan qilib tashkil qilishga qaror qildik liza ayollar bilan maxsus uchrashuvlar uyushtirmoqchi edi mehmonlarning kelishi bilanoq ok, biz har bir juftga shirinliklar va sovg'alar solingan chiroyli savatlar hadya qilishga qaror qildik mehmonlarni birovndur mehmonxonasi uchun o'ziga xos bo'lgan ajoyib taomlar va maxsus ko'ngil ochar dasturlar yetakchilarning uchrashuvi va hamma ishtirokchilar uchun ajoyib sovrinlar kutardi va buning hammasi bizning guruhga qo'shilganlarga o'z minnatdorchiligimizni izhor qilishga qaratilgandi bizning birinchi messenjer kubogi ikki ming o'n birinchi yil iyun oxirida tashkil qilingandi tadbirning boshlanishidan avval men professional sportchilar va mashhur musiqachilarga qo'ng'iroq qildim va ularning o'z imzolari qo'yilgan buyumlarni qurbonlik qilishlarini so'radim biz yana ko'p tadbirkorlardan qimmatbaho buyumlar yoki xizmatlar bilan ta'minlashini so'radik biz hamma bu qurbonliklarni yakuniy banket davomida kimoshta savdosiga qo'ydik biz birinchi chempionatda uch yuz qirq ming dollardan sal ziyodroq mablag' to'pladik biroq hammasi biroz beo'xshovroq bo'ldi biz hali ham vahiyni yetkazishning yaxshi usulini topmagan edik o'sha yilning kuzida guruhimiz a'zolaridan biri yana bir ilhom bag'ishlovchi g'oya oldi biz ikki ming o'n ikkinchi yilning yozi uchun har yil o'tkaziladigan chempionatni rejalashtirayotganimizda u dedi biz kimoshti savdosiga imzo qo'yilgan beysbolka futbol shlemlari gitaralar va hokazo buyumlarni qo'yamiz bu buyumlarning har biri hatto bitta mamlakat uchun materiallarni moliyalashtirishga yetmaydi keling kimoshti savdosiga buyumlarni emas mamlakatlarni qo'yaylik mamlakatning ahamiyati muhimroqdir bizning hammamizga bu g'oya yoqdi lekin u gapini davom ettirib bu g'oyani yanada rivojlantirdi bu tadbirga kuchli raqobatchi fikrga ega ko'p kishilar keladilar yetakchilar jadvalini tuzaylik va ular mamlakatlarga mablag' ajratganlarida ularning qurbonliklari lavhada ko'rinib turadi va biz mamlakat uchun boshqalarga qaraganda eng ko'p homiylik qilganlarga koptoklar gitaralar va boshqa sovrinlarni beramiz ijodiy g'oyalar kelishda davom etardi bir fursat kelganda men e'tirozimni bildirdim kimoshdi savdosining cho'zilib ketishiga toqat qila olmayman bir necha daqiqalik sukunat menga abadiydek tuyuladi keling soat qo'yamiz va qisqa vaqtni masalan 35 daqiqani ajratamiz hamda ishtirokchilarga bu vaqtning tugashi bilan kimoshdi savdosini yakunlashimizni aytamiz loyihasiga mablag' ajratilmagan har qanday mamlakat ro'yxatimizdan chiqib ketadi bu kuchli shoshilinch hissini paydo qiladi endi esa loyihaga qisqacha ta'rif berishimga ijozat bering u ikki qismdan iborat birinchisi yetakchilarga atalgan har bir tilda taxminan 17500 dollarlik chop etilgan audio va video materiallar to'plamining tarjimasi uchun xarajatlar ikkinchisi alohida mamlakatdagi yetakchilar uchun kitoblarni yoki to'plamlarni nashr qilish yoki tarqatish narxi har bir mamlakatda 500 tadan qirq mingtagacha bo'lgan jamoatlar va kichik guruhlarning yetakchilari bor ko'plab mamlakatlarda besh mingtadan o'n mingtagacha bo'lgan yetakchilar mavjud demak xarajatlar o'rtacha yigirma mingdan qirq ming dollargacha tashkil qiladi keyingi yig'ilishlar davomida ishtirokchilarning taasurotini qanda qanday yaxshilash bizning vahiyni qanday yetkazish va ikkinchi tadbirni qanday o'tkazish haqida bizning guruhimizga ko'proq g'oyalar keldi ikkinchi yil kimoshti savdosi paytida e'lon qilingan to'lovlar birinchi yilga qaraganda ikki barobar oshdi elliktadan ortiq loyiha uchun mablag' to'liq yig'ilgan paytda hali ajratilgan vaqt tugamagan edi kim savdosi musobaqasi sur'ati oshishda davom etdi va bir yildan so'ng uchinchi messenjer kubogida biz yanada ko'p loyihalarni moliyalashtirish uchun bir million uch yuz ming dollardan ziyod mablag' to'pladik har yili materiallarga bo'lgan ehtiyoj ortib borardi yangi va yangi mamlakatlardan odamlar o'zlariga materiallar jo'natishlarini so'rab rob bilan bog'lanardilar natijada loyihalarni soni yuzdan ortdi va oltinchi messenger kubogiga kelib bir yuz qirqdan ortiq loyihalarimiz bor edi bu loyihalar uchun ikki milliondan ziyod mablag' to'pladik to'qqizinchi yilda biz qariyb ikki yuzta loyihaga mablag' ajratilishi uchun uch milliondan ziyod dollar yig'ilishining guvohi bo'ldik bu kitobning chop etilishi vaqtiga ikki ming yigirmanchi yilning oxiriga kelib messenjer kubogi guruhi yuzdan ortiq mamlakatlardagi cho'ponlar va yetakchilar uchun bir yuz yigirmadan ko'p tillarda o'ttiz milliondan ziyod materiallarni tarqatdi butun shu vaqt davomida qahramonlarimdan biri endryu kornegi ismli kishi bilan ruhlanib kelamiz u o'z boyligining katta qismini kısmını... u o'z boyligining katta qismini tarqatgan tarixdagi eng mashhur filantroplardan biri hisoblanadi hozirgi dollar qiymati bilan baholaganda u xayriya ishi uchun milliardlab dollarni ehson qilgan bu mablag'larning katta qismi jamoat kutubxonalari qurilishi uchun sarf qilingan bir ming sakkiz yuz sakson uchinchi yildan bir ming to'qqiz yuz o'n sakkizinchi yilga qadar u ikki ming besh yuzdan ziyod kutubxonalar qurdirgan ularning ko'pchiligi aqshning qirq yettita shtatida joylashgan bir qiziq savol berishimga ijozat bering qo'shma shtatlar qaysi davr ichida buyuk mamlakatga aylandi bir ming sakkiz yuz sakson uchinchi yildan to bir ming to'qqiz yuz o'n sakkizinchi yillarga qadar kornegi kutubxonalar qurgan paytda mamlakatning ana shu yuksalishi sodir bo'ldi uning bilimni jamiyatga yetkazishi aqshning jahon yetakchisi sifatida ko'tarilishiga imkon berganiga ishonchim komil bu qoidani ruhim bilimda ham qo'llash mumkin xudo deydi mening xalqim bilim yetishmasligi tufayli qirg'in qilinadi payg'ambar hoseya 4:6. shuning uchun mening xalqim bilimsizlik tufayli asrlikka olib ketiladi payg'ambar ishayo 5:13. ko'p yillik xizmat davomida qishloqni yoki shaharni o'zgartirishning eng samarali usuli bu jamoat binosini qurish emasligi ayon bo'ldi jamoat binolarini qurish orqali mahalliy xizmatkorlarni o'zimizga bog'liq qilib qo'yamiz agar mahalliy yetakchilarga ularning o'z qishlog'i yoki shahariga ta'sir qilishi uchun ularni mustahkamlaydigan ruhiy bilim bersak biz ko'proq samaradorlikka erishamiz bu bilim jamoat o'sishi va o'z ishini davom ettirishi va zarur bo'lganda binolar qurishi va boshqa zaxiralarga ega bo'lishi uchun zarur bo'lgan imonni beradi bizning materiallarni tarqatish bilan bog'liq strategik tadbirimizda jamoat binosi qurish biz uchun o'n minglab dollarga tushishi mumkin edi yo'lboshchilar uchun bir necha yuz dollarlik materiallarga ega to'plamlar bu xarajatning faqat kichik bir qismini tashkil qiladi biz rivojlanayotgan mamlakatlarning yetakchilariga materiallar tarqatgan oxirgi o'n yillik men uchun shubhasiz qirq yillik xizmatimning eng yoqimli davri bo'ldi xalqlarga ta'lim berish maqsadi va vahiy bilan birlashgan guruhning bir qismi bo'lish menga yoqadi matto yigirma sakkiz o'n to'qqiz yigirma biz birlashganimiz tufayli har birimiz alohida qilishimiz mumkin bo'lganidan ham ancha ko'prog'ini qildik bizning mehnatimiz quyidagi so'zlar uchun namuna bo'lib xizmat qiladi sizlardan besh nafaringiz dushmanlaringizdan yuz nafarini quvib yuboradi va sizlardan yuz nafaringiz dushmanlaringizdan o'n ming nafarini quvib yuboradi levitlar 26:8. bizning birligimiz isoning quyidagi so'zlariga asoslanadi tushlik yoki kechki ziyofat qilganingda do'stlaringni aka ukalaringni qarindoshlaringni va boy qo'shnilaringni taklif qilma toki ular ham seni chaqirib sen o'z mukofotingni olib qolmagin lekin ziyofat qilganingda qashshoq mayib shol va ko'rlarni chaqirgin ular senga qaytara olmaganlari uchun sen baxtli bo'lasan chunki sen haq odamlarning tirilishida mukofotingni olasan luqo o'n to'rtinchi bob o'n ikki o'n to'rt albatta biz materiallar yuboradigan yetakchilar mayib shol va ko'r odamlar emas biz bu oyatda ularning qaytara olmasliklari haqidagi haqiqatni oldik agar men jamoatda yoki qo'shma shtatlardagi anjumanda xizmat qilsam menga gonorar yoki messenger international xizmati uchun qurbonlik berib minnatdorchilik bildirishadi biz yordam bergan mamlakatlardagi yetakchilar bunday qila olmaydilar guruhimizning hamma a'zolari tadbirkor odamlar jamoat yetakchilari va messenjer xizmati xodimlari o'zlari yordam bergan kishilardan biror narsa olishga umid qilmasdan berishdan iborat buyuk imtiyozga ega bo'lganini tushunadilar bir necha yil avval liza va men armanistondagi yerevan shahriga bordik bu joyga anjuman uchun butun yaqin sharqdan yetakchilar yig'ilishgan edi bu anjuman paytida biz alohida xonada eron afg'oniston suriya va boshqa yaqin sharq mamlakatlarining cho'ponlarini to'pladik suratga olish ruxsat berilmagan edi bu odamlar suratga tushib o'zlari haqidagi ma'lumot oshkor bo'lishini istamasdilar xudoning huzuri kuchli sezilarli va men doim biz liza bilan ularga emas balki bu yetakchilarning o'zlari bizga vas qilishlari kerak deb o'ylardim fursat kelganda men dedim sizning hammangiz men bilan lizaga bu xizmatning qahramonlariga qaragandek qarayapsizlar biroq buning hammasini jon va liza biverlar qilmayaptilar balki sizni bu materiallar bilan barakalash uchun millionlab dollarlar qurbonlik qilayotgan tadbirkor odamlar va jamoatlar amalga oshiryapti ana shular haqiqiy qahramonlardir o'sha paytda bizning hammamiz o'zimizni tutib tura olmadik va ko'zimizga yosh keldi yig'ilishdan so'ng eronlik bir cho'pon shunday dedi odamlar o'zlari biror marta uchratmagan kishilar uchun qanday qilib shuncha ko'p mablag'ni qurbonlik qilishlari mumkin mening javobim juda oddiy tuyulsa-da, lekin u haqiqat edi ularning qalbidagi xudoga bo'lgan sevgisi tufayli yana ko'zlarimizdan yosh oqdi yana ko'proq kub ko'payish 2019 yilda biz o'zimiz yaratgan veb sahifamiz manbalarning tarqatilishi uchun cheklanib qolganini tushundik biz uni yaratgan ikki ming o'n birinchi yilda u samarali edi biroq u endi foydalanuvchilar uchun talabga to'la javob beradigan va qulay hisoblanmas edi masalan foydalanuvchilar o'zlarining smartfonlarida bu sahifadan foydalanishlari juda qiyin bo'lib qolgan edi liza guruhimizning bir qancha a'zolari va men juda ko'plab kambag'al va rivojlanmagan mamlakatlarda bo'lar edik odamlar hatto chodirlarda yerdagi uylarda yoki faneradan yasalgan kulbalarda yashasalarda ularning ko'pchiligida hech bo'lmaganda qandaydir smartfonlar borligini payqamasdan qolmas edik aslida ikki ming yigirmanchi yilga kelib besh milliarddan ortiq odamda smartfonlar bo'lishi taxmin qilinmoqda ko'p safarlardan so'ng hozir bo'lmasada lekin yaqin kelajakda internet tarmog'i orqali bu sayyorada hammaga yetib borish imkoniyati paydo bo'lishi ayon bo'ldi bundan tashqari biz tarixda yana rim yo'llarining paydo bo'lish vaqtini ko'rayotganimizni his qildim fikrimni qisqacha tushuntirib berishga ijozat bering xudoning kalomida yozilgan ammo vaqtning to'liqligi kelganida xudo o'zining o'g'lini yubordi vaqtning to'liqligi ko'p narsalarga tegishlidir vaqtning to'liqligining muhim belgilaridan biri xabar butun dunyoga yetib borishi hisoblanadi eramizdan avvalgi 312 yilda rimliklar o'sha paytda ma'lum bo'lgan butun dunyoni qoplab olgan quruq yer va dengiz yo'llari tarmog'ini rivojlantirishni boshlaganlar iso yer yuzining hamma joyiga boringlar degan paytga kelib bu yo'llar yaxshi rivojlangan bo'lgan va o'sha davrdagi ma'lum dunyoda xudo kalomining tez tarqalishi vositasiga aylangan isoning ikkinchi kelishiga yo'l tayyorlash uchun yana vaqtning to'liqligi kelganiga ishonaman va internet bu bizning kunlardagi rim yo'lidir bizning hamma xalqlardan shogirdlar tayyorlash uchun butun dunyoda xudo kalomini yoyish imkonimiz mavjud buni tushungan holda bizning guruhimiz ibodat va orzu qilishni hamda strategiya rejalashtirishni amalga oshirishni yana boshladi bir necha oylik o'rganishlardan so'ng biz loyihani yo'lga qo'ydik bu loyihani aqshdagi ilovalar va veb sahifalarni ishlab chiqish bo'yicha yetakchi tashkilotlardan biriga ishonib topshirdik biz o'qitish uchun kuchli va ko'p vazifali platforma qurdik bu platforma iphone va android tizimlarida planshet va kompyuterlarda ishlatish uchun qulay bo'ldi biz imkon qadar bugungi texnologiyalarga muvofiq keladigan yaxshi platforma yaratish uchun astoydil kirishgan edik biz jamoat yo'lboshchilari hamma joyda ayniqsa rivojlanmagan mamlakatlarda eng yaxshi narsaga ega bo'lishlarini istardik shunisi e'tiborga loyiqki hozirgi paytga kelib biz allaqachon bu platformadagi mavjud kitoblar darsliklar va boshqa materiallarni o'rganayotgan ikki yuz yigirma yettita mamlakat va hududlardagi millionlab foydalanuvchilarni kuzatishimiz mumkin bor yo'g'i bir nechta mamlakat qolmoqda va biz ularning hammasiga erishamiz vaqt o'tishi bilan biz ko'payishning qo'shimcha usullari haqida o'ylay boshladik platformamizning samaradorligini kengaytirish va mustahkamlash uchun biz mehmonlar sifatida noyob va hayotni o'zgartiruvchi vazlarga ega boshqa mashhur o'qituvchilarni qo'shishga qaror qildik endi dunyodagi yetakchilar o'zlari o'qishi yoki kichik guruhlarda va jamoatlarda ta'limni tashkil qilish uchun o'z kompyuterlari planshetlari va telefonlarini ishlatishlari mumkin bu usul platformamizning nafaqat samaradorligini oshiradi balki kelajakdagi avlodlar uchun chop etilgan kitoblardan ham ko'proq umr ko'radi agar men va liza yozmaslikka qaror qilmaganimizda nima bo'lardi agar biz eng ko'p sotilgan kitoblarning mualliflari sifatida kifoyalanib qolganimizda va o'quv kurslari chiqarmaganimizda nima bo'lardi agar bizning guruhimiz faqat ingliz tilida so'zlovchi odamlar va jamoatlarga xizmat qilish bilan kifoyalanib qolgandachi agar bizning xodimlarimiz broudmurtda butun qo'shma shtatlab bo'ylab guruh to'plash uchun o'z kuchini yo'lga solmagandachi har bir daraja bizning oxiriga qadar harakat qilishimizga va xudoning inoyatiga umid bog'lashimizga majbur qiladi har bir darajada to'xtab qolish va boshqalarga xizmat qilishdan iborat kattaroq samaradorlik tomonga qarab olg'a intilmaslik ancha yengilroq edi xudoning ruhiga quloq solib biz qadam ba qadam katta ko'paytirish tomon yuramiz u sizga eng boshidan hamma qadamlarni yoki hatto keyingi ikkita yoki uchta qadamlarni ham ko'rsatmaydi agar billur sehrli shar orqali guruhimiz tomonidan bosib o'tilgan 30 yillik yo'lni oldindan ko'ra olsak edik bizga ancha yengil bo'lardi biroq agar buning imkoni bo'lganda edi xudoning boshqaruvini izlab har bir qadam uchun jon jahd bilan ibodat qilib kurashmagan bo'lardik bundan tashqari biz itoatda qilingan har bir qadamdan so'ng kelgan tabiatimizdagi iymon va kuchga ega bo'lmasdik ko'payish inson g'oyasi emas balki bu xudoning g'oyasidir bu uning insonga bergan birinchi amri bo'lgan men sizga ishonib topshirgan har qanday inom mening shohligimni ko'paytirish uchun berilgan ibtido birinchi bob yigirma ikkinchi oyat mato yigirma beshinchi bob o'n to'rtinchi yigirma to'qqizinchi oyatlar bu o'ta muhim haqiqatni yanada aniqroq ifodalashimga ijozat bering ko'paytirish sizga bosim o'tkazmasligi kerak chunki bu uning inomidir siz qilishingiz kerak bo'lgan ish bu ibodat qilish eshitish ishonish va u qalbingizda ko'rsatayotganiga itoat qilishdir gap shundaki u sizni ko'payish tomonga yetaklab boradi siz oxirgi uchta bobda bo'lishgan guvohlikdan mening qalbim yonayapti lekin men yosh ona talaba professional sportchi ishchiman men shohlikni qanday ko'paytirishim mumkin deyishingiz mumkin biz bu haqida keyingi